o'sha startapni O'zbekistonga olib kirib, adaptatsiya qilib, o'zbeklarni shu yozagan qilib qila olsa, вообще bomba ish bo'ladi. To'yxonachi nima qildi? O'sha to'yxonani shunday ochdida, kichkina prilavka qo'yib, produktoviy bozor qo'yardi. O'sha kompyuter yaxshi bo'lsa, hech qachon uni kirib, "Voy, mana shu kompyuter sotib oldim, yaxshi ekan, u bu" demaysiz. To есть yaxshiligini gapirmaysiz. Bularning umuman savollarga javob yo'q. Hammasi kallasida. "Ya, men kallamda" deydi. Hisob-kitob qo'yganman deydi. Qachon investor qidirish kerak? Buni bir belgisi bormi? Da, belgisi bor. Ko'plar aytadi, startap boshlash uchun pul kerak deb o'ylaydi. To'g'ri, men ham boshida shunaqa o'ylardim. Tadbirkorning o'zi hayoti pandemiya desa bo'ladi-da. Chunki har doim qanaqadir o'zgarish bor-da, problema bor. Tadbirkor ertalab bitta uyg'onadida 5-6 ta zadachasi, problemasi turgan bo'ladi, o'shalarni yechish kerak bo'ladi. Mana shu narsadan kulchi o'ynasa. Mana shu narsa startapning fundamenti bo'lishi kerak. То есть 3 ta bo'lasizmi, 4 ta bo'lasizmi komandada hamma shu teshuvlarni bekitish kerak. Любой texnologik startap yurishi uchun yaxshi internet kerak. Mana shu narsa bizda yo'q. Assalomu alaykum. Kunuzda erkin suhbatlardan yana davom ettiramiz. Bugungi ko'rsatuvimiz mehmoni axborot texnologiyalari sohasi mutaxassisi, Napa Texnoparki asoschisi hamda Napa Avtomotiv kompaniyasi rahbari Umid Abdusattorov. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Umidjon aka, siz bilan ko'rishib turganimizdan juda ham xursandman. Rahmat. Ayni paytda nimalar bilan bandsiz? Axborot texnologiyalari juda tez o'zgaryapti. Bilishim bo'yicha loyihalar ham tez o'zgarib boryapti sizda. Endi hozirgi paytda mana pandemiya endi gapirmasa bo'lmaydi va shu temani ko'taramiz. Shu munosabat bilan ham ko'pchilik loyihalarimizni shu onlayn formatga o'tkazib, shu adaptatsiya qilib, ruscha adaptatsiya deydi. Shu loyihalarimizni shu pandemiya anaqasida sharoitida ishlashga moslashtirib hamma loyihalarimiz pastga. O'zi aslida qaysi loyihalar yuritib kelyapsiz bungacha? Yo'q, bungacha o'sha o'zimizning loyihalar o'sha Napa Avtomotiv, mana Napa Team, Napa EduHub, Napa Career mana hozir boshladi bu loyihalarimiz. Hamma karyerlarimiz o'zi boshidan boshlab shu qachon boshlagan bo'lsa kelyapmiz. Prosta ularni biznes modelini mana pandemiyaga adaptatsiya qilib, o'zgartirib, qayta loyihalayapmiz. Shu etapdamiz hamma loyihalar bilan. Endi hozirgi mana oxirgi loyihalarimizdan bittasi shu Napa Career, esingizda bo'lsa 1 yilcha oldin mana shu выступление bo'lgan edi. Именно Napa EduHub akademiya, IT akademiyamizni studentlarni nabor qildik 1 yil oldin. O'sha paytda shu studentlarga va'da berdik-ki, biz hammalarni 100% ishga joylaymiz deb. Endi hozirgi qilayotgan ishimizni mana hozirgi kunlar, mana shu bugungi kunlarda qilayotgan ishimizni hozir именно o'sha bitiruvchilarimiz уже vaqti kelib qoldi. Shu bitiruvchisi payti kelib qolganiga endi hozirgi IT kompaniyalar bilan bog'lanib, ular bilan birgalashib shu studentlarimizni hozir ishga joylashish bilan shug'ullanyapmiz. Umuman mana shu pandemiya davri IT sohasining vakillariga qanaqa keldi? Misol uchun kimdir xafa, kimdir xursand. Misol oziq-ovqat yaxshi rivojlandi, savdo sotiq esa pasaydi. Agar IT sohasiga olagan bo'lsa, IT sohasi uchun bu katta nima deydi, yaxshi bir period, sezon keldi desa ham bo'ladi. Chunki avtomatlashtirish hamma yil ham avtomatlashtirish yili bo'ldi. Undan oldingi yil ham xuddi shunga o'xshagan yil bo'ldi-da. Lekin hamma avtomatlashtirish deganda eng oxirgi qo'yib qo'ydi ishini. Endi hozir ham pandemiya bo'lib, hamma bizneslar уже почти elektronniga o'tib ketdi. Mana hozir juda ham ko'p servislarni bilasiz, уже elektronniy o'zini faoliyatini olib boryapti. Siz ham misol uchun menga o'tgan kun telefon qilib Zoomda qilamizmi yo anaqada qilamizmi misol uchun. Pandemiya bo'lganda hozir ko'risha olmaysiz, Zoomda qilardik-da. Moqchiman, Zoom ham endi texnologiya. Aytmoqchimanki, pandemiya bu IT tadbirkorga, IT sohasidagi odamga anaqa ikkita talab berdi, возможность berdi. Bittasi bu challenge. Qaysidir kompaniyalar juda ham kattalashib ketdi. Misol uchun shu Zoom bizlar bilan, siz bilan bilgan Zoom 30 barobarga narxi ham oshib ketdi, qanchadir barobar, hozir men adashayotgandirman.
Amazon kompaniyasi misol uchun. Da, Amazon juda ham kattalashib ketdi, uni ham kapitalizatsiyasi oshib ketdi. Lekin bir xil IT kompaniyalar naborot ish yo'qotgani ham bo'ldi. Misol uchun bizga o'xshagan avtomatlashtirilgan veb-sayt qilagan, qanaqadir sistemalar qo'ygan ularga qiyin bo'ldi. Nimaga qiyin bo'ldi? Chunki bizga zakaz qilgan odam kam bo'ldi birinchidan. То есть bizneslar yurmayapti. Почти hamma biz 70-80% biznes to'xtadi. Biz boshlab qo'ygan 5-6 ta mana protsessni avtomatlashtiramiz, bu sohani avtomatlashtiramiz deb qo'ygan ishlarimiz hammasi taqadaq to'xtadi, chunki u sohalar уже to'xtadi. Endi sekin-sekin ulardan davaychi kelib, sekin-sekin kelib, davaychi bundaga mana bu sohani aniq avtomatlashtirib bering, men shu bola klientlar bilan uchrasha olmayman. Elektron sotgan qilib bering. Bozorchilar ko'p murojaat qilyapti, bozorlarni yopuv, bozorlar yopuv, bizga internet magazin qilib bering yoki Telegram bot qilib bering, elektron sotaylik. Mana shunaqa murojaatlar ko'p bo'lyapti shu imni pandemiya anaqasida. Odamlar mana shu pandemiya paytida ko'proq e'tibor qaratdiki, endilikda xizmatlarni juda ko'pi onlayn bo'lishligi, bu foydali ekanligi, bu qulay ekanligiga e'tibor qaratyapti. Lekin hamma o'sha onlayn bo'lgan xizmatlar, onlayn ko'rsatilayotgan yoki avtomatlashtirilgan ishlarni barchasi ham foydali bo'lib qoladimi? Ularning barchasi aytaylik, o'sha startaplar, boshlangan startap loyiha hammasi oxirgi natijasiga yetib boradimi? Bu anaqadami? Mana shu periodda, pandemiya periodda. Endi qarangda, mana hozir ko'p sohani olgan bo'lsa, misol uchun mana o'sha paytda Lebazar chiqdi, ana Arba chiqdi. Juda ham ko'p dastavka qilgan kompaniyalar chiqdi-da. Juda ham ko'p. 5-6 ta katta chiqdi, lekin internet magazinlar ham katta chiqdi. Juda ko'p kompaniyalar chiqdi-da, pandemiyadan oldin juda qiynalishdi. De pandemiya kelib qoldi, ularga как бы zo'r возможность bo'ldi, işte ishga tushirib yubordi shu magazinlar ham. Misol uchun Lebazar ham anaqasi oshib ketdi 5-6 barobarga. Klienti, MyTaxi, oddiy Yandexlar ham ko'payib ketdi zakaz, chunki hamma faqat приложение bo'yicha chaqirdi taksini, ko'chaga chiqib usha bo'lmadi. Keyin e'tibor pandemiya bundan o'ylab qaraganda bir xil insonga bir o'zi hamma insonga deylik, hamma insonga bir challenge bo'ldi, o'ziga xos challenge bo'ldi. То есть biza shu pandemiya sharoitida yashay olamizmi? Biza pandemiya sharoitida biznes qila olamizmi? Biza pandemiya sharoitida biznesimizni adaptatsiya qilib bemalol ishlay olamizmi degan challenge qo'ying. Hamma o'ziga, tadbirkor o'ziga o'zi shu savolni berdi. Men nima qilaman shu pandemiyada? Mana bo'pti. U ishonsangiz bizani mahallada, endi oldin eski mahallada to'yxona bor edi. To'yxona yopildi, bilgan bo'lsangiz, 5-6 oydan beri yopildi. Bozorlar hamma yopildi. O'sha hudud qizilga tushib qoldi-da. To'yxonachi nima qildi? O'sha to'yxonani shunday ochdi-da, kichkina prolapka qo'yib, produktoviy bozor qo'yardi. Hozir ko'rsangiz, qancha odam bozor bo'lib ketdi. Endi to'yxonadan bir bozorga aylanib qoldi endi. Aytmoqchiman, hammaga shunaqa challenge bo'ldi-da. Kimdir qanaqadir yangi moslash challenge. Kimdir qanaqadir yangi biznes model o'ylab topdi. Juda ko'p hozir anaqalar, keyslar internetda men hozir esimga kelmayapti. U tadbirkorning o'zi hayoti pandemiya desa bo'ladi-da. Chunki har doim qanaqadir o'zgarish bor-da, problema bor. Tadbirkor ertalab bitta uyg'onadi-da, 5-6 ta zadachasi, problemasi turgan bo'ladi, o'shalarni yechish kerak bo'ladi. Просто pandemiya payti o'sha narsa ko'paydi sal. Sal murakkablashdi. Qanaqadir zadachani yechish murakkablashdi. Hozir suhbatimizda bevosita bir savol bilan o'zi boshlamoqchi edim. O'zbekistonda oxirgi paytda tadbirkorlik, ishbilarmonlik, ayniqsa axborot texnologiyalar sohasida sal rivojlana boshladi. Oldinlari balki internetdan sekinligi uchunmi, tezlik yoki qimmatligi uchunmi bu internet bizda ko'p narsalar internetga bog'liq edi. Bu narsalar rivojlanmagandi. Endi oxirgi paytda eshityapman, startap loyiha kimdir boshlagan, ayniqsa talabalar yoki yosh axborot texnologiya sohasining mutaxassislari mana shunaqa startap loyihalarni boshlashni ko'rsatyapti. Misol, bu yoqda startaplar paydo bo'lyapti. Sizningcha mana shu startap loyiha o'zi aslida keng ommaga ham agarda tushunarli qilib aytsak, nimani tushunish kerak startap loyihasini ortidan? Bu so'z asosan nimalarni anglatadi? Qanaqa ishbilarmonlik, qanaqa tadbirkorlik bu, qanaqa innovatorlik bu?
startap so'zini hamma juda ham ko'p endi men eshitganman, o'zimizdagi spetsialistlardan ham, o'zimizdagi yaxshi tadbirkorlardan ham eshitganman. Hamma o'zicha talqin qiladi-da. Meni o'zimcha talqinim bor. Startap degani, endi men o'sha imенно startap bo'yicha Izraelda 15 kun o'qib keldim. Imенно startaplar bo'yicha o'zi qanaqa bo'ladi, nima ishlar qiladi. Meni o'zim tushunishim bo'yicha bu startap bu bir unikal g'oyaga ega bo'lgan biznes deylik. Unikal g'oya. Unikal degani o'sha hech kimda yo'q g'oya. Endi bir xil misol uchun Amerikada ishlab turgan texnologiyani O'zbekistonga olib kelsa, bu startap bo'ladimi deydi. Misol uchun, o'zi Amerikada ishlab ko'chiryapti-ku deydi. Men aytaman, yo'q, bu ham startap. Nimaga? Chunki Amerikada boshqa sharoit, O'zbekistonda boshqa sharoit. Shu Amerikadagi standart yurib ketgan biznesni O'zbekistonda shuni adaptatsiya qilib, shu O'zbekiston qonunlariga, o'zbeklar bilan ishlaydigan produkt, o'zbeklar yaxshi ko'rgan produkt yasash o'zi ham bir unikallikka kiradi. Ya'ni ko'chira olish ham bitta san'at. Ya'ni ko'chirish deymiz, adaptatsiya qilish ham bir ish. Chunki mana hozir bir eshitgan edim, bizda hech kim bilasizmi, magazinlarda o'tib bitta narsa olsangiz yoki kompyuter nimadir sotib olsangiz, o'sha kompyuter yaxshi bo'lsa, hech qachon uni kirib, "Voy, men shu kompyuter sotib oldim, yaxshi ekan, u bu" demaysiz. To есть yaxshiligini gapirmaysiz. Nimasidir yomon bo'lsa, buzilib qolsa, keyin ito o'shanda ham bir 10 ta odamdan bitta odam yozishi mumkin yomonlab-da. Amerikada bitta anaqa bor, u ham startapdan ko'tarilgan, Yelp deydi. Har bitta usluga, produkt, ko'proq usluga qanaqa xizmat ko'rsatyapti, shu narsani har amerikanlarda o'zi qoniga singib ketgan. Nimadir usluga ishlatdimi, o'shani opisiyatsiya qiladi. Yaxshi bo'lsa yaxshi deb yozadi, yomon bo'lsa yomon deb yozadi. Keyingi potrебительlar o'sha opisiyalarga qarab mol oladi. To есть siz magazinga kirishmoqchimisiz? Birinchi internetdan magazinning anaqasini o'qib chiqasiz, odzivlarni, odamlarning odzivini. Chunki odamlar o'ta samimiy qoldiradi. O'zbek samimiy qoldirib yozadi. Lekin O'zbekistonda anaqa yo'q, nima deydi? Biz yozmaymiz hech qachon. Sotuvchini o'zi ham yozib qo'yishi mumkin. O'zi ham yozib qo'yishi mumkin deysiz, boshqa deymiz, kim yozmaydi. Endi o'sha startapni O'zbekistonga olib kirib, adaptatsiya qilib, o'zbeklarni shu yozagan qilib qila olsa, вообще bomba ish bo'ladi, demoqchiman-da. Zo'r. Demak, uni moslashtirish ham o'zi bitta ish. U bitta katta, juda katta ishda moslashtirish. Startaplarning juda ko'pchiligi aynan mana shunaqa texnologiyalar bilan, onlayn ko'rishdagi xizmatlarni taklif etish bilan yoki bo'lmasam avtomatlashtirilgan usullar bilan ko'rinadi. Aynan bu narsa bilan bog'liqligi nima bilan ifodalanadi? Offline bo'ladi. Offline startaplar ham bor. Men Amerikada ham ko'rganman. Narsa ishlab chiqarishadi. Endi hozir eslolmayman. Offline anaqalar ko'p. Nimaga online, nimaga startaplar hammasi IT anaqa deydi? Startap deganingizda imенно IT tushunasiz, ko'plar shuncha bo'lgani uchun, chunki hozir IT soha kirmagan soha qolmagan. Demak, hamma biznesda IT bor. Lekin IT Amerika startaplar Amerikadan, Yevropadan chiqishni boshladi, birinchi Izraeldan chiqishni boshladi, Amerikadan chiqishni boshladi. Ular, естественно, startapini baba texnologik startapni baba IT soha bilan qiladi. Shuning uchun assotsiatsiya IT bilan qolib ketgan. Misol uchun siz bitta startap yaratsangiz, o'zingiz, mana hech qanaqa IT sohasini deylik kerak emas. Mana yaqinda bitta startap qilishdi. Soat ertalab 7:30-8 da sizga issiq 2 ta non, qaymoq, uzum olib kelib berishadi. Misol uchun-da, buni o'ylaysiz, bu nima startap? Bu bozordan olib kelib beryapti. Lekin siz ertalab o'qilib turib, Chig'atoyga tushib, issiq somsa uzumlarni olishga erinasiz. Bu odam kallasiga kelib, shu eringan narsasini, eringan narsaga odamga javoban bo'l deydi, startaplarning tilida. O'sha bo'lga tabletka topdi. Issiq qilib olib kelib beryapti, o'shanga odamlar pulini ham beryapti. Taksi pulini ham beradi, boshqasini ham beradi. Aytmoqchimanki, bu ham bitta startapda. Обязательно IT qatnashishi shart emas demoqchiman startapda. Lekin bir qanaqadir unikal g'oya bo'lsa, hech qayerda qilinmagan. Endi o'sha territoriyada unaqa narsa yo'q bo'lsa, o'sha ko'proq
startap deydi. Endi odamlar misol uchun bittasi O'rozordan bitta do'kon ochganda bitta qanaqadir televizor olib kelib sotyapti. Постоянно olib kelyapti-da. Qo'shnisi ko'rib qoldi-da, olib kelayotgan xuddi o'sha narsasini borib u ham borib olib kelishni boshladi. Bu ham biznes boshlayapti bu ham. To'g'rimi? Qo'shnisiga qarab, qarasa ishi zo'r ketyapti. Bu ham o'sha ishni boshlayapti. Bu ham aytadi, "Men startapman" deydi. Chunki yangi ish boshlayapman. Yo'q, bu startapga kirmaydi u ish. Chunki aniq bir xil modelda ishlayapti, biznes modelda. Bunisi olib kelmasdan turib, o'sha yerda turib zakaz qilib, elektron dastavka qilib bergan bo'lsa, ana buniki o'sha startap bo'ladi. Yangilik qo'shilyapti. Yangilik qo'shilyapti-da. Xuddi ko'chirmayapti-da, yangilik qo'shib nimadir unikalность qo'shyapti. Ana o'shanda unikalность. Faoliyatingiz davomida ko'p startaplarga duch kelgansiz. O'zingiz ham nechta startap loyihalariga muallifsiz, ularga rahbarlik qilgansiz, boshqalar bilan ham muallif bo'ldinglar. Mana shu startaplarning boshlanishida yoki shu narsani yo'lga qo'yishdagi qanaqa qoidalarni bilasiz hozir? Aytaylik, yozilmagan qoidalari bordir buni ham. Hozirgi kunga kelib men yashirmayman. 15 ga yaqin startap loyihani boshlandi. O'sha 2017 da aprelda ochilgan bo'lsa, 15 ga yaqin loyihaga qo'l urildi, deylik. O'shandan mana hozir aytsak, ikkita 4tasi, mana 4tasi ekan. Ikkitasi mana reklama sohasida, bittasi avtomatizatsiya sohasida, bittasi shu o'quv sohasida 4ta startapimiz как бы yo'lga chiqdi. Shular qoldi deydi. Qolganlari endi qanaqadir nisbatda ular to'xtab turibdi desa ham bo'ladi. Bir xillari o'sha o'zini aktualligini yo'qotdi. Ko'p loyihalar boshlanadi, keyin aktualligini qanchadir vaqtdan keyin yo'qoladi. Chunki bu endi startaplar o'zini anaqa strategiyasiga ham bog'liq. Ko'plar aytadi, startap boshlash uchun pul kerak deb o'ylaydi-da. To'g'ri, men ham boshida shunaqa o'ylardim. Desizmi, men ham birinchi bo'lib faqat pul qidirganman. Qani g'oya bo'lgan, investor qayerda ekan? Rosa qidirganmiz. 1,5 yil investor qidirganman. 1,5 yil ichida men agar bitta startap o'zim noldan o'zim bitta donasini o'zim boshlaganimda 1,5 yil ichida o'sha ancha-muncha ish qilib qo'ygan bo'lardim-da. Shu meni juda ham katta xatoim bo'lganda. 1,5 yil men investor pul qidirganman. G'oya bo'lgan, u g'oyani qanaqadir melchni kichkina qilib anaqa qilganman, lekin investor qildik. Mana shu narsa xato. Birinchidan g'oyani tanlayotganingizda, startap g'oyani tanlayotganingizda siz o'zingizga birinchi qarashingiz kerak. Siz ko'chada kimdir qilib yurgan ish yaxshi bo'layotgani uchun emas, yoki qaysidir biznes Amerikada zo'r yurib ketayotgani, Amerikada bo'lib turib, Yevropada bo'lib turib, O'zbekistonda yo'q, mana shu narsani qilish kerakligi uchun emas. Qaysi sohani siz ustasi bo'lsangiz, o'sha sohani ustasi bo'lib turib, o'sha sohada siz nimadir ish qila olasangiz, part time, full time, qanaqadir ish qila olasangiz, masalan, o'sha loyihani yoza olasangiz, ana o'shandan boshlash kerak. Sizga hech qanaqa pul kerak emas. Keyin o'sha g'oyangizni tanish bilishingizga, ukangizga, akangizga, o'rtog'ingizga, yaqiningizga gapirasiz, ularni ham pulini olish uchun emas. Ulardan kimdir vaqtini ajratishi mumkin u ham. 2 soat vaqtini. Mana misol uchun siz muxbirsiz, aytishim mumkinki, Alisher, men bitta g'oya boshlayapman. Shu g'oyamni eshitib ko'rgin, men sizga aytib beraman shu g'oyani. Shu g'oyani eshitganingizda, "Voy" deysiz, yonadi, yuragingiz jirs-dedi. "Davay" deydi, men intervyu qismini men qilib berib, bu meni soham bu. Chunki ko'p startaplar boshlanishida intervyuирование borda, analiz bor rынка. То есть birinchi bitta produktni bozorga olib kirishingizdan oldin siz o'sha bozorda o'sha produktingiz faolmasligini bilishingiz kerak. O'rganish kerak bozorni. O'rganish kerak. O'shaning uchun odamlar bilan intervyu qilish kerak. Endi men faraz qiling, men bitta soha chiqarmoqchiman. Misol uchun, mana hozir loyiham Napa karyera O'zbekistonga aytishniklarni yaxshi yosh mutaxassislarni nabor qilib, aytishniklarni IT kompaniyalarga ularga tayyor ish qilib joylashish maqsadimda shu kompaniyam. Men hozir ikkinchi etapimda IT kompaniyalarni intervyu qilishim kerak. То есть hammasini so'rab chiqishim kerak. Sizlarga qanaqa mutaxassislar kerak, qaysi texnologiyalar kerak, qanaqa anaqalar kerak, qanaqa frameworklar ishlatasizlar, qanaqa stacklar ishlatasizlar, qanaqa texnologiyalar ishlatasizlar, qanaqa kачестволар sizlarga bu yaxshi bo'lishi kerak bu studentda.
bu studentni qanaqa навыклari bo'lishi kerak, Bittrex, Trello, mana bu programma обеспечение ishlash bilish kerakmi, kerak emasmi deb полностью analiz qilishimiz kerak. O'sha narsani misol uchun siz qilib berishingiz mumkin menga. Umid aka, men shu narsangizni qilib beraman, gap yo'q. Kompaniyangizni misol uchun ertaga yurib ketgan bo'lsa, qanaqadir dolangizni shuni anaqasini menga berasiz. Misol 5% yo 3% berasiz. Mana shu ishni men полностью qilib beraman. Kompaniya oxirigacha yetguncha shu ishni qilib beraman deb aytishingiz mumkin. Endi bu akam aytishlari mumkin-da, men dedi videoga olib shuni montaj qilib berishim mumkin. Bular o'zlari kunuzda ishlaydi, lekin har kuni 2 soat, 1 soat vaqtlari bor. To есть menga o'xshab mana intervyu qilyapmiz, mana shu narsani videoga olib ertaga montaj qilib bizga chiqarib beradilar. To'g'rimi? Bular bu narsaga pul olmayaptilar. U komandaga qo'shilyaptilar. Buga qiziq bo'lgani uchun. Men bu loyihani gapirib berdim. Bular ham qiziqdilar. Bu loyihani budishingiz bor ekan dedilar. Hammasida bo'lgan odamlarni yig'ish kerak. Ha. Mana shu narsaning ключевой narsa. Mana shu narsa startap fundamenti bo'lishi kerak. To есть 3 ta bo'lasizmi, 4 ta bo'lasizmi komandada hamma shu teshuvlarni bekitish kerak. Причем o'zi bekitish kerak, причем u oylik olmasdan ishlash kerak. Sizga misol uchun men g'oyam bor, mana shu g'oyani aytsamda, siz mana shu ishlarni qilib beraman, men buncha pul olaman desangiz, siz komanda emassiz. Siz просто naymniksiz. Yoki bular aytsalarki, meni gapi yo'q, men g'oyalarga ishondim. Men bu oylik lekin qo'shilmayman, menga soqqan bersanglar, pulni bersanglar, men olib beraman, video montajini qilib beraman deyishi mumkin. Bu уже naymnik. Lekin o'zlari qiziqib bo'ldi, men shu g'oyaga qiziqaman, qilib beraman deb kirsalar, уже komandani a'zolari. Endi bizga yana bitta kim kerak? Bizga bitta programmist kerak. Veb saytimiz bor, internet anaqamiz bor, ularni to'g'rilab yozish kerak. Bitta programmist kerak-da. Yoki siz programmistga o'zingizni g'oyangizni aytib berasiz. U eshitgandan keyin qiziqib qoladi. Men deydi, qiziqaman deydi. Mana shu как раз Napa Career platformamizdan ikkita studentimiz qiziqib qoldi-da. Menga pul kerak emas. Mana shu razработкасini biz o'zimiz qilib beramiz, bizga o'sha dola bersangiz bo'ldi oxirida deb gapiryapti-da. O'zining inisiativasi bilan kelyapti. Mana shu bilan boshlanadi startap. Ko'pincha mana shu bosqichda ko'pchilik ish boshlayotganda o'zini yaqin do'stlari, yaqin jamoadoshlarini yig'ishga harakat qiladi. Bularni misol uchun profili yoki bo'lsa mutaxassisligi tajribasi to'g'ri keladimi yo'qmi sifatlari ko'proq shu narsaga aytaylik yaqin sinfdoshlar, kursdoshlar bir yig'ilib turib boshlashadi. Bu narsa ham to'g'rimi? Tajribada o'zini oqlaydimi? Yo'q, tajribada qarang, mana bu yerda yaqin tanish, qarindosh, uka birinchi aytdim-ku sizga, nimaga ularga borasiz? Nimaga tanishlarga borasiz? Chunki ular sizga ishonishi mumkin. Begona odam ishonmaydi sizga. Bu birinchi faktori. Begona tanishlar misol anchadan beri meni biladi. Demak, bu ishlarni qilib yuribdi, biladi, bu ishni o'xshatadi deydi, shuni orqasidan yuradi. Begona odamga borsangiz, begona odam u ishlarni qila olmaydi. Lekin bu endi startapning ikkinchi qiyin tarafiga tanish odam topasiz, plus именно sizga kerak bo'lgan sohadan topasiz-da odamingizni. To есть siz misol uchun mana shu muxbirsiz, siz misol uchun marketing bo'yicha yurg'izaman desangiz, men sizga bermayman-da marketing, chunki siz marketing bilmaysiz, misol uchun-da. Men undan ko'ra marketingda ishlagan bitta marketolog topaman-da, u bilan gaplashib, u bilan gaplashib qilaman. Keyin bu bitta narsa. Ikkinchi narsa, hamma qanaqa boshlanadi bo'laydi startap. Hamma nima deydi? G'oya bor, menga birinchi pul kerak. Investor kerak. Investor topadi, aytadiki, men investor olib, men bunaqa katta ishlarni qilamiz. Bu ishlarni men bunaqa odamlar bilan qilamiz. Men bunaqa qilib kerak deydi. Uni pulini olib oylikka mo'lja qilib beradi. Ana o'sha noto'g'ri ish bo'ladi. Men o'zim qilgan xatolarimni gapirib beraman-da. Xuddi shu ishni qilganman men ham. Men ham pul qidirganman, investorga borganman, investorga pitch qilganman, investorga ishontirganman, gaplarni qilganman, u ham ishongan, menga pul bergan. Keyin men uni olib ishlarni olib ishlatganman, ularga oylikka bergan, boshqa berganman. Keyin nima bo'ldi? Ular hammasi yarmidan ko'p ketib qoldi. Chunki unaqa motivatsiyasi yo'q. Ishlar yarim yo'lda qolib ketdi. Keyin hamma ish baribir o'zimga qoldi. O'zim yana noldan keyin yozishni boshladim. Investorlarning oldida men shoot bo'ldim. Mana shu narsa bo'ldi.
Shuning uchun aytyapmanki, startap boshlamoqchimisizlar, birovni puliga umuman ishonmanglar. O'zinglarning pulinglarga bo'lsa qilinglar. Chunki startap hamma ham qila olmaydi u ishni. Qachon investor qidirish kerak? Buni bir belgisi bormi? Da, belgisi bor. Mana misol uchun biznesimizni boshladi, mana o'sha Napa karyera boshladi u. Demak, bu studentlarni yig'yapmiz, chetdan hamma yaxshi iqtidorli studentlarni universitetlardan borib yig'yapmiz. Ularni keyin ozgina bilmagan sohalarni o'rgatyapmiz. Keyin ularni tayyorlayapmiz, kompaniyalarga borib prilagatib qo'yamiz u bola. Mana bu bolani ishga ol, mana bu bolani ishga ol. Ishga olishni boshlashdi ular. Ishga olishni boshlashganda u yoqqandan keyin kompaniyalar sizga pul berib pul to'lashni boshladi. Ana undan keyin investor qidirishingiz boshlaydi. To есть kompaniyaga pul kelishni boshlagandan keyin investorga borasiz. Demak, startap loyiha pul topish kerak uning uchun. Pul topish kerak. Bitta qanaqadir pul kelishi kerak. Ungacha investor qidirish ahmoqlik bo'ladi. Chunki o'zingiz ham bilmaysiz, bu soha bu qilayotgan ishim o'zi startap degani bitta noldan boshlagan bitta ish. Mayli Amerikada ishlayotgan bo'lsa, lekin O'zbekistonda ishlamasligi mumkin. Demak, bu risk ish. Bu riskka siz boshingiz bilan kiryapsizmi? O'zingizni boshingiz bilan kiring, o'zingizni pulingiz bilan riskovat qiling, birovning puli bilan emas. Ana o'shanda baraka bo'ladi. O'zingizni pulingiz bilan kirdingizmi, o'zingiz pulingiz bilan ishlayapsizmi? Chiqyapsiz, ishlayapsiz, qanaqadir momentda sizga odamlar уже pul berishni boshlayapti. Mayli 500 ming bersin, mayli 100 ming bersin. Baraka top, umid, mana shu 3 ta bergan bolangni maza qildim. Zo'r ishlayapti bolalar deb, mana senga baraka top deb 500 ming beradi, 1000 so'm beradi. Ana o'sha pul berishni boshlagandan keyin investor oldiga borib, o'rtoq investor, mana bizning ishimiz boshlanganiga 6 oy bo'ldi. 6 oydan beri mana 5 kishi ishlayapmiz. De kecha o'tgan kuni o'sha savdo bo'lishni boshladi mana. O'sha ikkita odam bizga pul ish olib berdi. 20 ta odamni ishga joyladik. 20 ta odam ishga joylaganimizga ikkitasi rozi bo'lib bizga pul berdi. Ana endi bizni mana shu ishni ko'paytirsa, misol uchun 1000 ta odam yiliga ishga joylashtirsa, mana buncha bo'lar ekan deb o'sha biz ayta olamiz. Chunki bizda bor-ku buni. Bitta odamdan pul oldik-ku. To есть bitta biznes model bor. O'shani keyin ko'paytirish uchun keyin investorga chiqiladi. Mana sizningcha mana shu pul keltirayotgan, daromad topayotgan startap loyiha bu muvaffaqiyatli loyiha hisoblanadimi? Yo'q, har doim emas-da. Chunki misol uchun qaysidir startap mana pandemiyadan oldingi boshlangan startaplar bordi, pul kelib turgan, boshqa bo'lgan, zo'r, zakonniy kelib turibdi, zo'r. Pandemiya boshlandi, tirs deb sindi, nol bo'lib ketdi. Причем yopib yuborishdi, полностью magazinlari bilan sotib, do'kon-po'konlar bilan berib yuborishdi. Ular ham xudo deb pul tikkan, boshqa qilgan, startap deb yengilliklar nimadirlar qilgan, lekin pandemiyaga chidab olmadi. To есть startap muvaffaqiyatli bo'lishi uchun uni har kuni har soatda обновление qilib turish kerak. Telefoningizda 50 ta 100 ta anaqa application bor, to'g'rimi? Har 3 oy, 4 oyda har bittasi обновление beradi. Nimaga? Chunki zamon o'zgaradi, odamlarning qarashi o'zgaradi, mentaliteti o'zgaradi, anaqasi adaptatsiya bo'ladi, pandemiya bo'ladi, u bo'ladi, bu bo'ladi. To есть biznes xuddi bir ana живой organizmga o'xshab, xuddi ana immunitet virus kirsa immunitet anaqa qilib keyin ana hozir pandemiya hamma kasal bo'lganlar antitelaga topshiryapti-yu, antitelaga topshirsa chiqyapti. Antitela bor koronavirusga. To есть bu kasal bo'lgan, kasal bo'lib o'tib ketgan, lekin anaqasida antitela qolgan. Xuddi shunaqa biznesda ham antitela bo'lishi kerak. To есть qanaqadir muammolarga moslashib, shu 2 yil, 3 yilda bu pishadi. Pishib bir zo'r bir biznes modelga aylanadi. O'shanda ham bu muvaffaqiyatga erishdi deya olmaymiz, chunki bu yoqda yana budishida problemalar bor. Ularga chiqib qolishimiz. Umidjon aka, ko'pincha g'arbda, aytaylik, Amerikada o'sha startaplar diyori deymiz-ku, ko'ramiz, yaxshi startaplarni loyiha mualliflari o'rtasiga kelganda sotib yuborishadi. Qanchadir summa taklif qilsa, misol kirik kompaniyalar, gigant IT kompaniyalar shunga xaridor bo'lib chiqsa, o'sha startap qilgan odam qanchadir million dollarlarga shuni sotib yuboradi, u yana yangitdan boshqa ishni boshlaydi. Bu to'g'rimi? Endi смотря kimga qarab sotishdi. Nimani sotishdi? Misol uchun menda ham shunaqa bo'lgan. Mana Napa Teamni hozir boshlagan bo'lsam, 2017 boshlangan bo'lsa,
hozirgi kunga kelib mani $1 ham уже u yerda uchastka ham yo'q. То есть men chiqib ketganman u yerdan. Endi har xil sabablarga ko'ra-da. No, baribir Napan oilasidaman qolganman. Baribir sovet direktorovda qatnashaman, anaqami bor. То есть kimga tashlab ketishingiz ham bor-da. Agar o'sha insonlarga ishonsangiz, чтоб sizni endi bu xuddi hali bola yasash anaqa nima deydi? Bolani farzand dunyoga kelishga o'xshagan narsa-da, ota-ona qatnashadi. Qanaqa uning birovga berib bersangiz ham misol uchun qanaqadir mehringiz baribir qovuradi ichingizda. Lekin o'sha siz ishongan, o'sha farzandingizni katta g'oyaga yetishiga ishongan odamingiz bo'lsa, misol uchun berishingiz mumkin. Aytmoqchiman, startap ham xuddi shunaqada. Siz bitta biznesga mehr berdingiz, o'zi mehr bermasangiz startap yaralmaydi. Startap yaralishi uchun bu yerda muhabbat bo'lishi kerak, mehr-muhabbat bo'lishi kerak. Aytmoqchiman, shu g'oyaga. U g'oyani hamma boringizni tikdingiz, umringizni tikdingiz, misol uchun men 3 yillik umrim tikildi. Muhabbatingizni berdingiz, ishonchingizni, hamma narsangizni berdingiz-da, keyin uni birovga berib yuborish qanaqa? U birov olib shundoq sotib yuborgan yoki nimadir bezorilik qilgan bo'lsa, qanaqa qilmaysiz? Yoki naborot pul tikib endi kattalashtirgan bo'lsa, u конечно, misol uchun meni hozir kelib turib kimdir yo Google yo Facebookdan sani menimcha bunaqa texnologiyang bor ekan, men sotib olaman, menimcha pul beraman desa, конечно, sotasiz-da, chunki birinchi, ikkinchi, uchinchi etaplarda baribir startapga sotib pul qiladi-da. Endi bevosita startaplarni atrofidagi, misol uchun muhit to'g'risida gaplashsak, hali Yuriy Dudni kinosida ham ishlagan, hujjatli filmida ham ko'rdik. Kaliforniyada bu qanaqa muhit qanaqaligini. Kaliforniyadagi startap muhiti va O'zbekistondagi startap muhiti, buni baribir solishtirib bo'lmaydi, lekin nimasiga biz harakat qilishimiz kerak, intilishimiz kerak. Mana shularda nima yaxshi tajribalari bor, biz buni allaqachon joriy etishimiz kerak, vaqti keldi. Endi hozir startap to'g'risida gapiryapman, baribir startap siz aytgandek texnologiya bilan bog'liqda. Любой texnologik startap yurishi uchun yaxshi internet kerak. Mana shu narsa bizda yo'q. Uyda ham bir payt uyimda ham zo'r internet yo'q deyman. Mana shu ishxonada ham baribir zo'r internet yo'q. O'tbetga borsangiz umuman o'shadi. Mana Zoom'larda ham eshitib o'tirganingizda baribir 30 ta odam Zoom'da o'tirgan bo'lsa, ikkitasi baribir chiyillaydi-da. Nimadir qiladi. Shu o'xshamaydi ishda. Yoki qanaqadir siz krutoy ish qilmoqchisizda, sizga katta moshinangiz kerak. Yo'q unaqa mashinangiz O'zbekistonda yo'q unaqa narsa-da. Shuning uchun men birinchi o'ylayman, birinchi faktor bu internetimiz zo'r bo'lishi kerak. Хотя бы shu Qozog'iston uroveniga chiqishi kerak. Yaxshi startaplar yurib ketish uchun. Yana o'sha internet magazinlar, boshqalar. Chunki internet magazin faqat kontent to'ldirish kerak. Video kontent to'ldirasiz, foto to'ldirasiz. Ular hammasi zagruzkasi internetingiz yaxshi bo'lmasa, boraydi otib olasiz-da. Hamma startap ham shu. Ikkinchi narsa bu qonunlar. Bizga Xudoga shukr, mana endi nima deydi, nonko'r bo'lamiz. Endi aytishnikni nonko'r bo'lamiz. Hozir bugungi kundagi aytishlikka berilgan imtiyozlarni biz tan olmasak, boya aytgan gapimizda, misol uchun 7,5% to'laymiz, hamma 12 to'laydi. ETSP misol uchun to'lamaymiz. Soliqdagi imtiyozlar. Soliqdagi imtiyozlar-da. Mana hozir IT park ochildi. Mana bizning texnoparkimiz bordi. Hozir liboy startapga men 3 yil oldin misol uchun coworkingda pul to'lab o'tirgan bo'lsam, misol uchun pul to'lab o'tirganman. O'zi Ground Zero'da boshlaganman, birinchi startapim. Pul to'lardi, mayli, boshida 1-2 oy pul to'lashmadi, ruxsat berishdim, gap yo'q. Keyin men komandam kattalashgan sari ancha-muncha pul arendaga pul to'laganman-da. Hozir bu hamma coworkinglar hammasi bo'sh yotibdi. Hozir kim startap boshlamoqchi bo'lsa, borib ishlaydilar va shu pul bilan to'lash kerak emas. Borib yaxshi g'oyalar bo'lsa, hozir grantlar ham berib yotishdi. Shunaqa narsalarga ko'p startaplar uncha anaqa qilmaydi. Nima deydi? Imkoniyatiga anaqa qilmaydi. Yozishga erinadi hamma. Bilaman, sraz bilaman, shu o'zbeklar yozishga erinadi. Bir narsa topshirgan desa, 20 betlik narsani ko'rib qo'rqib ketadi. Bu 20 betlik qachon to'ldiraman deydi. Hacha shu 20 betlik narsani bilib yozsang, ertaga aniqda 100 ming, 200 ming Amerika pul beryapti senga. Shu startapingni
g'oyani olib chiqish uchun. U USAIDni odamlari ham aytishyapti-da bizga, kelinglar, topshiringlar, mana bunaqa proyektlar bor. Demak, startaplar pitchingni ham yaxshi o'rganish kerak. Yaxshi o'rganish kerak, pitchingni umuman bilishmaydi. Misol uchun hamma deb biladi, lekin yaxshi prezentatsiya qilishni yaxshi biladi. Hamma gapirishni biladi og'zida. Lekin men prezentatsiya qilib kelgan, chiroyli sifralarni ko'rsatgan, qani biznes modelini ko'rsatgan, 1 yillarga qanchada qatta bo'lasan, 2 yillarga qatta bo'lasan, 5 yillarga qatta bo'lasan, budjeting qancha anaqa bularning umuman savollarga javob yo'q. Hammasi kallasida. Ya men kallamda deydi. Hisob kitob qo'yganman deydi. Bizni investorga olib borib gapiradi. Yana o'sha gapga qaytib kelaman, bu xato. Rast startap boshlamoqchimisiz, bo'ldi, o'zingiz pulingizga ishoning, bo'ladi. Umidjon aka, mana chet elda, xorij davlatlarda, ayrim xorij davlatlarida shunaqa tajriba bor ekanki, startap boshlayotgan odamlarga, ayniqsa texnologik yechimlar bilan startap boshlayotgan loyiha mualliflariga soliqda, daromadlarida ozgina ko'z yumib turdilar ekan. Misol uchun hujjatlari yuridik tomondan aniq davlat ro'yxatdan o'tmasdan ham faoliyatini boshlab, shu odam ozgina muddat sinov, tajriba qilib ko'rishga imkoniyat beradi. O'zbekistonda ham shunaqa qilish kerakmi? Bunga ehtiyoj bormi? Birinchidan qilsangiz bo'ladi. Misol g'oyangiz bor. Keldingiz, menga aytib berdingiz. Menga yoqdi g'oyam. Men sizga ko'rikingda javob beraman. O'tirib ishlang. Siz kompaniya ochib, faqat nalog talab ish qilishingiz uchun yana o'sha gapda qaytamizda, sizga oldin pul kelish kerakmi? Pul kelguncha hali mingta protsess bor. O'sha protsess hali qilib turingda, keyin pul kelishni boshlaganda keyin o'ylaysiz. O'shanda ham men aytishim mumkin sizga. Alisher, hozir firma ochmaylik-da, meni kompaniyamga ishlab turing. De pullarni meni kompaniyamga tushiravering yoki meni kompaniyam bilan shartnoma qilib, keyin o'sha ish yurib ketib investor topganimizdan keyin firma ochaveramiz. То есть bize mana как texnopark shunaqa imkoniyat berganmiz startaperlarga. Libo odam kelib, bizga ish boshlayman. O'zini g'oyasini aytsa, mana пожалуйста, mana o'tir. Ishla. Demak, bu narsaga tabiiy o'zi sharoit bor. Bor. 100%. Endi yana aytaman shu gapimni. Endi startaperlar endi to'g'risi nonko'rlik bo'ladi agar O'zbekistonda sharoit yo'q desa. Chunki faqat internet yaxshilanishi kerak. Internet yaxshilanishi kerak faqat. Endi u internetda ham baribir hozirgi bizda sharoitda unaqa tezlik kerak bo'lgan anaqalar yo'q. To'g'ri, bor, lekin qilsa bo'ladi demoqchiman-da endi. 2 yil oldin, 3 yil oldin men kelgan bunaqa sharoit yo'q edi. Amerikadan imminni men kelganimda mana shunaqa bugungidagi sharoit yo'q edi. So'nggi savol o'rnida bir narsani so'ramoqchi edim. O'zbekistonda qaysi yo'nalishda ko'proq startaplar rivojlanib kelayotganini ko'ryapsiz va kelajakda yana qanaqa sohada yoki yo'nalishda startaplar bo'lishini istardingiz ko'proq? Endi O'zbekistonda butun dunyoda rivojlanyapti e-commerce, elektronniy magazin, elektronniy savdo, elektronniy uslugi, umuman o'zi elektronniy sotish. Bu narsa endi Amerikada misol uchun hech kim magazinga kirib kompyuter yo u buni olmaydi. Misol mana shu butun ko'rib turgan оборудованиеңizni hech kim borib magazindan olmaydi. Siz mana shu borib Malikadan olasiz, to'g'rimi? Mana u magazindan olib, buni u magazindan, mana bu magazindan olib kirib qolasizda. Amerikada nima qiladi? Hamma magazinlar bor o'tdi ham. Hamma magazinlar aylanadi. Misol uchun bitta kompyuter olmoqchi, hamma magazinga kirib aylanib chiqadi. Qanaqa modeli yoqmoqchi, qanaqa model tanlamoqchi? Mark 4 tanlamoqchi, Mark 5 mi? Qaysi model tanladimi? Tanlagandan keyin shunda internet magazinga kiradi, onlayn zakaz qiladi. Chunki internet magazinda o'sha 20-30% xuddi o'sha narsa arzon bo'ladi. Ushlab ko'radi, ishlatadi, ko'radi, pashupich qiladi, ishlatib ko'radi, ko'tarib ko'radi, yoqdi, bo'ldi deydi-da, magazindan olmay shunda qo'yib ketadi, telefonni olib zakaz qiladi. Chunki 20% realniy arzon bo'ladi. Internetda. Nimaga? Chunki bu yerda suv svetga pul ishlatmaydi. Skladda turibdi, dastavka qilib beradi, bo'ldi. Sotuvchisi yo'q, kamera bildingmi yo'q, katta ploshadga joylashmagan. Bitta sklad arzon joydan sklad olib qo'yadi, o'sha yerga polniy mollarni tushirib qo'yadi, o'sha yerdan dastavka qilib beradi. То есть magazinda xarajatni olib tashlab turib arzon sotib beradi. Bizda paka unaqa urovga chiqmadi hali, bilasiz. Internet magazin ko'pincha mollar qimmatroq naboradi. Magazinlardan ham ko'ra qimmatroq-da. Endi hozir shunaqani. Endi sekin ko'p arzon bo'lishi kerak-da o'zi. Siz katta magazin oldingiz, 5000 gektar, 5000 kvadrat metrga polniy hamma bitovoy texnika qildingiz, svetga pul to'laysiz, konditsionerga pul to'laysiz, 50 ta odam ishlaydi, unga pul to'laysiz-da. Siz narxingiz bittada,
Bu yerda men bitta startap ochib, bitta internet magazin qildimda, anta поставщик bilan gaplashib oldimda, bitta skladga tushirib qo'ydimda, internet magazin chiqib o'tiribman. Menda qanaqa xarajat, anunda qanaqa xarajat? Menda конечно arzon bo'lishi kerak. Bizda paka u narsa ishlab ketmadi hali. Endi payje shu ishlash kerak o'zi. Ishlab ketsa, mana shu sohada yaxshi muvaffaqiyatga erishiladi. Ikkinchidan, O'zbekistonda liboy startap xudo xolis yuradi. Faqat uslugiga e'tibor bersin. Bizda uslugiga hech kim e'tibor bermaydi. Mana internet provayder bo'ladimi, telefon provaydermi, telefon qilasiz, 50 soatlab kutasiz. Keyin qo'pol gaplashadi yoki magazinga kirasiz, kimdir sizga qo'pol muomala qiladi. Yoki kafega kirdingiz, nimadir yedingiz, yosh tuzi yo'q, ko'k tuzi nimadir bo'ladi. Cho'tki muomala qilmaydi-da. Zakon ishlagan sanoqli kompaniyalarni men bilaman-da. Salon uslugiga e'tibor bergan zo'r. Misol uchun mana Bahriddin Chustiyni bilasiz, ko'p restoranlar. Demak, obro'sini ushlab qolish kerak shunday. Servisini ko'rsatish kerak. Ras pul olsam odamni zakonli servis qilib ber. Mana o'zbekchiligimizda bor edi. Bozorlikchi, "Oka" deb chiroyli gapirib, pulingizni olib, qo'yib chiqarib boshladi. O'sha narsa hali bu yoqqa kirib kelmadi. Biznes, современный biznesga. O'zimizda eski bozorda biznesimizda bor. Borsangiz, qadam olib turgan klientingiz bo'lsa, yaxshi kutib oladi, boshqa qiladi, u qiladi, bu qiladi. Yoki qaysidir magazinga mandan oling deb yaxshi qilib beradi-da, lekin mana hozirgi bu yoqdagi shahar zamonaviy bizneslar unaqa narsaga ahamiyat bermaydi. Chunki biladi, shu pul ko'p kelib turibdi, уже normalniy. Keyin bizda qarang, bitta narsa yomon ko'rgan narsam, bitta kompaniya rahbariga chiqib borishingiz uchun, voy, siz xuddi prezidentga murojaat qilganday murojaat qilishingiz kerak-da. Maqsading nima, u bu. Liboy chet elda, misol uchun hamma Facebookda, Instagramda, LinkedInda liboy rahbari anaqasi bor, profili bor. Nimadir kerak bo'lsa, bemalol chiqib gaplashaverasiz. Bizda endi sekin-sekin bu narsa kelyapti-yu, lekin ko'p rahbarlar Facebookda baribir yo'q bilasiz. Qaysidir servis menga yoqmay qolsa rahbaringni bergin deyman. Yo'q deydi, rahbarimning telefonini bermayman deydi. Baraka topkur, senga foydali bergan nasihat beraman desam, yo'q deydi. Men mumkin emas deydi, menejernikiga beraman. Menejerga 15 minut gaplashasiz, u keyingi menejernikiga ber. Ular tepaga chiqqunicha bir 2 kun o'tib ketadi, keyin hafsangiz bir bo'lib boriga qoldi, tashlab ketasiz shu uslugani. Aytmoqchimanki, bizda har bitta startap yuradi, xudo xolis zo'r bo'ladi, faqat servisga e'tibor bersa. Chunki bundan keyin odamlar уже vыбор ko'paygandan keyin odamlar servisga qaraydi. Ikkita kompyuter sotadigan bir xil magazin, ikkita telefon sotadigan bir xil magazin yonma-yon turibdi-da. Sizga ma'munisi yaxshi gapirsa, ikkalasi bir xil telefon. Ma'munisi yaxshi gapirsa, bir peli choy quyib bersa, chiqib ketayotganingizni qo'lingizga bitta podarka bersa, bo'l, mashinaga ulamadi. Boshqa hech qachon bunga bormaysiz-da. Mana shunaqa narsani sekin-sekin bizda rivojlantirsa, bu startap mana shu yurib ketadi, xudo xolis. Xo'jajon aka, bugungi mana shunaqa sermazmun javoblar, qiziqarli suhbat uchun, intervyuga vaqt topganingiz uchun sizga minnatdorchilik bildirib qolaman. Rahmat, salomat bo'ling.